Ona paket qog'oz. Yo'lda ham tushuntirdim-ku, jigari shikastlanibdi ona. 10 kun yotsangiz bo'ldi, chiroyli yaxshi palatalar qilib berishadi. Bolam, bu yerga kelayotganimizda ham aytdim, bir kun ham yota olmayman. Menga sizni sog'lig'ingiz kerak, ona. Bilaman bolam, bilaman. Men ukoldan qo'rqaman. Meni ham tushun bolam. Qo'y shu dori darmonini ham. Mayli. Bu yog'iga peshonamda nima bo'lsa shuni ko'raman. Katta xotin. Ukoldan qo'rqaman deydi, ona. Qo'rqaman. Uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim, agar kasalxonaga yotish xohlamasangiz, uyda davolaning. O'g'lingizga ham sazasi o'lmasin. Sizga bir yaxshi giyohni tavsiya qilmoqchiman. Uni nomi Torpeda. U qanaqa dori? Bundan bir oy oldin meni ham jigarimda muammo paydo bo'ldi. O'g'lim so'rab, surishtirib mana shu giyohni topib keldi. Hozir o'zimni juda yaxshi his qilyapman qizim. Hattoki o'g'lim qand kasalim ham me'yoriga tushdi bolam. Ana, so'rab bering. Ha, Hamma analizlaringiz yaxshi chiqdi, xudo xolis. Torpedani foydasi bo'lsa kerak. O'g'lim, bo'lmasam menga o'sha torpedadan olib ber. Ha, bo'lam, olib beraman. o'sha torpedani qayerdaligini bularga aytgin. Tan foydasi yo'q qalbakisiga uchrab qolishmasin. Rahmat sizga ham aka. Iloyim, onangni duosini oldim bola. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar.